shunaqa chiroyli proyektda bitgan dizaynerskiy kvartiraga kelganmiz deb. Bunaqa uylarni ko'rgandan keyin odamni yashagisi keladi. Akkuratni 47 kvadratli kvartiramizni shaharning qoq markazida joylashgan. Yakkasaroy tumani, Seoul Moon'ni hamma biladi. Seoul Moon'ga ko'pchilik fontanga kelishyapti. Hozir juda chiroyli alleya bo'lgan, suvni bo'yida. O'sha Seoul Moon tugashi bilan Murat Buildings tomonidan qurib bitkazilgan jiloy kompleks kislorodga kelganmiz. 47 kvadrat o'zini 8 kvadratli balkoni bilan, ya'ni zo'r tarafi bilasizlarmi nimada? 16 qavatli uy novostroyka. Bu kvartiramizdagi 15-chi qavatida. Bu novostroykamizda narx novo bilasizlarmi qanaqa hisoblanadi? Qancha tepa bo'lsa, shuncha qimmat. Video davomidachi men sizlarga vidlarni ko'rsatib o'taman, shahar ko'rinishini hozir o'zingizlar bitta ko'rib baholab o'tasizlar. Men bo'lsa kiruvrishidan boshla video obzorini qilib beraman. YouTube'ga o'zi uzish kerak emas ekan. Perexodlarni YouTube auditoriyasi yomon ko'rar ekan. O'zi ko'pchilikchi ana YouTube ovqat yeyotgan paytida televizorni qo'yib ko'rib o'tirishar ekan. Siz qaysi paytda ko'ryapsiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Agar ovqatlanayotgan bo'lsangiz-chi, shunda to'xtatib turib ham kommentariyada yozib qoldiring. Men kiruvrishidan boshlab tushuntirib o'taman. Xullas, bu kvartiramizni Padez qismidan boshlaymiz. Padez qismi ko'rayotganingizdek akkuratni, chiroyli, attachmentli qilingan. Zamogidan boshlaydigan bo'lsak, bu yerda kartochka, parol, atpichatka tizimlari bor. Menimcha uje yaqin orada kalitni hech kim ishlatmasa kerak. Nima deysiz? Najojni lekin parolni yozasiz, kirib ketaverasiz, yoki kartochka yoningizda bo'ladi, kartochka bilan shundan ochib xonadoningizga kirib ketaverasiz. Xonadonimizga endi kirib keladigan bo'lsak, o'ng qo'limizda Stroyni oppo rangda shkafimizni joylashgan, o'zini yonida domofoni bilan. Keyin yo'ligimizdan shundoq kirdik, bizani oshxona bilan zal studiyani xonamizni kutib oladi. Albatta bizda bo'lsa zaldan boshlaymiz. Stol-stul qo'yilgan. Stol-stulimizni rangidan mebelimizni polochni ichida podsvetkasi bilan. Bu yon tarafimizda chiroyli divan, oyna, dizaynerskiy va bu yon tarafimizda ham xuddi shunaqa polochni shkafimizni qilingan. Ichida albatta o'zini podsvetkasi bilan lyustralarimizga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar, juda chiroyli chiqqan. Keyin shundoq roparamizda bo'lsa, ikkita zonaga xizmat qiluvchi televizor o'rnatilgan. Bu degani ikkita zonaga ham zalda o'tirganlar uchun bemalol ko'rinadi, ham oshxonada ish qilayotganlar uchun bemalol ko'rinadigan qilib mana shu o'rtaga qo'yilgan. Bunga ham alohida e'tibor berish kerak. Endi mani fikrim shundaki, sal teparoq qilib qo'yish kerak edi bu televizorni. Menimcha orqasidan regulirovka qilsa bo'ladi. Aksessuarlarga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Tegida ko'rayotganingizdek tumba qilingan polchini qilib va endi oshxonamizga o'tadigan bo'lsak, mebelimizda texnikalari qo'yilgan, mikrovalnovka, pech, pech, gaz plita, vichishkalarigacha ko'rayotganingizdek qo'yilgan. Faqat dizaynerga bitta urush beradigan joyimiz bor. Mana mana xalodilnikni joyi qani, sal bitta o'zi turgani menga yoqmadi. Buni ham qanaqa qilib turib chiroyli qilib joylash kerak edi. Bu mana mana shu dizaynerni bitta shu ishi uchun ozgina urushib beramiz. Endi agar siz ham nobodo ko'zingiz tushib qolsa mana shunaqa xatoliklarga kommentariyada сразу yozib qo'ying. Men bu narsani bunaqa qipti deb. Endi agar o'zi ko'rayotgan bo'lsa, o'sha dizaynerni yozadi. Может, yechimi boshqacha bo'lgan. Endi agar tayyor bo'lsangiz, sizga 15-chi qavatdan vidni ko'rsatib o'taman. Balkonimizga chiqiladi bu eshigimizdan. Panoramali oyna va shundoq shaharning ko'rinishi. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Juda chiroyli. Shundoq mana roparamizda Oliy Majlis, Magic City, Toshkent City, Humo Arena, Yunusoboddagi Toshkent Tele minorasi va albatta eng chiroyli vitdan bittasi bu Seoul Moon. Suvni bo'yi, suvni sharillashi shundoq eshitilib turibdi. Undan tashqari mana mana shunaqa stol-stul qo'yib qo'yilgan. Bu yerda oilaviy chiqib, kofe ichib, quyosh botishini tomosha qilishga nima yetsin. 15-chi qavatdan lekin vidga gap bo'lishi mumkin emas. Hali ham past qavatdan agar siz kvartira qidirayotgan bo'lsangiz, keling deman 15-chi qavatdan bitta atmosferani tomosha qiling. Keyin albatta fikringiz o'zgarib qolishi aniq.
Seoul Moon, bilasizlar, kechqurun fontan yonadi va mana bu alleyamizda food court'lardan boshlab kiyim do'konlarigacha bor. Ya'ni bu degani Xudo xohlasa, dastavka qildirsangiz, uyingizga 5 minutda shunda olib chiqib berishadi. Ya'ni 15-qavatgacha liftga chiqqanda vaqt ketadi. Birinchi zonamiz bo'ldi, balkonimizani va bu yon tarafimizda bo'lsa, ikkinchi zonamiz bor. Bu yerga spanlimizdan chiqsa bo'ladi. Spanlimizda ham ko'rayotganingizdek panoramali oynalar qilingan, iskustvenniy gazon qilib qo'yilgan, lekin yurganda oyog'iga приятный, normalni yoqyapti. Но endi prijelani albatta buni o'zgartirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Endi davom ettiramiz kvartiraning ichidagi obzorni. Ko'zni charchatadigan ortiqcha hech narsa yo'q. Однотонный rangli qilingan. Hozir ko'pchilik shunaqa ranglarni xohlashyapti. Spros shu rangligi bo'lib qoldi desak ham bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu spanlamiz, yotoqxonamiz, yotoqxonamizda Bu kravatlarimizni qo'yilgan, panoramali oyna shunda balkonimizga chiqiladi. Pardalarni ochib qo'ysangiz, o'zi vid panoramali bo'lib turadi. Shunda chiroyli shaharga qaragan vidi bo'ladi. Bu yo tarafimizda chiroyli dizaynerskiy oyna, shkaflarimizda ham rangi oshxonamizni mebelini rangidan qilingan. Kollaboratsiya bo'lib turibdi. Xuddi qatti ko'rganman bu rangi deb qoladi bittida kirgan odam. Chiroyli chiqqan. Keyingi bu yoqdagi kirganimizdagi chap qo'limizda opshi sanuzyulimiz joylashgan. Sanuzyulimizni o'zini dush vayasi va ko'rayotganingizdek chap qo'limizda unitazlarigacha joylashgan. Chiroyli chiqqan, remont akkuratni, dizaynerning mehnatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mehr berilganligi shundoq ko'rinib turibdi. Siz ham albatta yozib qoldiring o'z fikringizni. Birdan ungacha baholab o'tib keting. Bu ishni qilgan odam babi ko'rib, o'zini xatosini mundoq o'qib, kommentariyada o'qib olgani ham baribir yaxshi. Keyin iloji bo'lsa kommentariyalarda ko'proq yozib qoldiring. YouTube'ga shunaqa kontent qilishda davom ettiraylikmi yoki yo'qmi? Chunki endi bizani baribir asosiy auditoriyamiz Instagram bilan Facebook'da-da. Shu sababli YouTube'ga portretni ko'p qo'yamiz. Lekin ko'pchilik mijozlar yozishyapti, Murod, iloji bo'lsa albomni qo'y, albomningni televizorda qo'yib qo'yib bemalol ko'ramiz hammamiz deyshyapti. Shuning uchun biz ham harakat qilamiz albatta, chunki baribir endi bir kunda 3-4 ta joyga boramiz. Syomkamizning vaqti fizikiski yetmay qoladi. Bu kvartiramiz 16 qavatli dom, 15-qavatida joylashgan. 47 kvadrat plus 8 kvadrat uzuni balkoni bor. Seoul Moon'da Murod Buildings tomonidan qurilgan jiloy kompleks kislorod.